UZ Report TV namoyish etadi. Yana oyog'im tagida o'rlashsang, o'ldiraman. Tushundingmi? Surbetlik otangdan o'tganmi yoki onangdanmi? Davron Germaniyadan uchib ketdi. Kelinli uyingizga sal vahli kelib qo'yibsiz-da. Biromar beliz bukilib ishlasangiz ham menga bunday sovg'a qila olmaysiz. Hozir. Hoziroq ayna. Kapitan Ergashov. Men bilan ketishingizga to'g'ri keladi. Rejissyor Rustam Sa'diyevning Sevgi balki bu jannat filmi. Yakshanba, 3-aprel, soat 12:30 da UzReport TV'da tomosha qiling.